O'g'il bolani bitta do'sti bo'lishi mumkin. Agar tirik bo'lsa, otasi do'sti bo'ladi. Yo'q, o'g'il bolaga boshqa do'st. Hamma sizni o'zini yo'lida foydalanadi sizdan. Hayot shunaqa. Bitta do'st bor, ota. Sizni hech qachon chuqurga itarib ketmaydigan, или chuqurda turgan bo'lsangiz, ovozingizni eshitib, yoningizda indamay o'tib ketmaydigan bitta zot bor. Bu Super Mustang deydi buni. Super Mustang, Super Murodilla. Ha, jondasin. Enasini yemdirib ayirdi. Enasini yemdirib ayirdi Murodilla akam. Murodilla! Va Murodilla! Chaqiring, chaqiringlar. Toyirjoni nomidan aytilgan $1000 3 toy 3 tuya.